Qancha yurgan bu? 180 ming? Qaytganmi? E bu chexollari nimaniki bu? Opel Sedan. Sedanlisi Opel ekan. Nexia 3 ruli qo'yilgan. Qo'lni shumka, pavuk gapsan, qo'l Gapsan, pauk, hamma narsa qilinganmi? Tonirovkaga ruxsatchi? Yo'q. Tonirovkaga ruxsati yo'q ekan. Zavqlan ishtasiz. Qani? Aka ukalar. Mana 2013-yil. O. Опа. Egasi nomerini qo'yamiz, aka ukalar qiziqish bo'lsa aloqaga chiqasizlar. O'zi bilan gaplashib olasizlar. Narxi nechi pul buni narxi? 3800 telefon qoldi. Bo'lish nechi pul? 3300 mi? Nechi pul? 3600 dan beraman. Qo'shib beraman.